Assalomu alaykum kanalimiz obunachilar. Obunachilar, Egadan Nexia 2 ni arzon variantidan qarab berganlar uchun prinsipi bilan obunachilar. Manzilga keladigan bo'lsa, Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumani Qirqizobodda. Shu Nexia 2 miz sotiladi yana, срочный. Yilına keladigan bo'lsak, 2009-yil ekan bu. 2009-yil yili. Краска sina keladigan bo'lsak, zang tushgan joylari ishlangan deydi. Bunday bir краска yo'q ekan. Страшный qadar краска si. Tekshirtirib olaversalar hali qiynab borib. Bolalar holatini toza. Yurgani 220 ming kilometr yurgan ekan. O'zini haqiqiy. Bu yerda iz chiqaradiganlar ham bor. Metan gazi bor yana. Salonlarning ko'rinishi. Do'stlar, kanalda yangi obuna bo'lamiz. Bir like bosib qo'yishni unutmaymiz do'stlar. 2009. Holati zo'r mashina. Prinsipi bilan sotiladi yana. Ishga tayyor. Olib turib mol bozor haydayverasizlar yana, mol bozor boshqa ketaveradigan mashina tayyor. Mana motorlarini kadoy. Motor yengilgan, полный remont qilgan motor. Ha, полный remontdan chiqib tayyor bu. 12 ming ходовой ham remontlandi, toza radiator, toza akkumulyator, глушитель lar ham новый bosildi. Mana shunda bir xato Gapni qisqasi, чётко etib ishlandi. Namanganga bir borib keldim, Buxoroga bir borib keldim. Soz mashina. Ha, bir xato shunda qo'lda tayyor. Ova, Расход yo'q mashinada. mashinada расход yo'q, uyaltirmaydi mashina. Shundan chizim deymiz mana. Bahosini 50 million ustunda ozgina. Prinsipi bilan 50 million deymizmi? Bir sebebi bilan 50 million. Kelishamiz ustidan. Kelishamiz ozgina. Ko'p emas. Yine obunachilar ustida kelishiladi. Aytilishi 50 million so'm prinsipi bilan yetib boradi. Ustida ozroq qaytib kelishib beradigan yeri bor. Ekranda telefon nomeri bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Shu mashina obunachilar yana agar Qirqizobodni ichi bo'lsa bir turib beraymi imkoniyati bor ekan. 2 oymi, 3 oymi. Rossiya savdosi ham bor ozroq. Rossiya savdo ishimiz shunday. Ova. Agar Insofliroq bola bo'lsa. insofliroq Qirqizobodni ichida bo'lsa turib berasiz. Puli unda obunachilar yana sal o'zgarami deyishadi. Главный генеральный доверенность bor. Ota o'tiraman, boshqa etaman deb halak bo'lib bir Ha, generalni berib bilasiz-ku. Генеральный olib turibman. Yine obunachilar generalni bor. Bemalol aloqaga chiqarasiz. Ekranda telefon nomerlar. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.